Assalomu alaykum, hurmatli bemorlarimiz. Biz sizga tuyani shifobaxsh sutini taklif qilamiz. Tuya suti nimaga dori deganlarga, ayollar kasalliklari, allergiya, asab kasalliklari, astma, bolalar kasalliklari, tez-tez shamollab qolish, allergiya, yo'tal, kamquvvatli, kamqonlikka nihoyatda katta dori bo'lib hisoblanadi. Qandli diabet asoratlarini oladi. Qon tomir yetishmovchiligida ham katta shifobaxshligi bor. Onkologik kasalliklar, nur, ximiya olishda tuya sutini ichib tursalar, albatta ularga asorat yetmaydi. Qozog'istonda kimki ximiya, nur olgan bo'lsa, bularga kirib ketishda ham, nur olishdan oldin ham tuyani sutini ichirisharkan, chiqqandan keyin ham tuyani sutini ichirishar ekan. Ularni sochlari to'kilmas ekan, tishlari tushib ketmas ekan. Sepsiz, tutqanoq, sirroz, yurak xurujlarida ham nihoyatda shifobaxshligi yuqori. Buni ichib ko'rganlar bilishadi. Iltimos, kommentariyada ichganlar yozinglar. Tuya sutini o'tkazib yubormasdan ertaroqda davolansa, sirrozlarga ham yaxshi shifo bo'ladi. Tuyani suti asoratsiz shifo. Buni ichib ko'rganlar bilishadi. Kommentariyada, iltimos, fikringlarni bildiringlar. Tuya suti tuzalmagan kasalga shifo ekanini bilamiz. Qandli diabetda asoratlarni ham yaxshi shifo qiladi.